Do'stlar, mali bu qotili Jak J7 avtomashinasi. Zavodskoy shumchalari bor, alohida shumcha qildirishlaring kerak yo'q, do'stlar. Ha, turbina, motor. Narxini eslasangiz, mana shu jinni bo'lib qolasizlar, do'stlar. Ya'ni 20 ming dollar atrofida ekan. Ya'ni trekkerdan ham afzalliklarini videoda oxirgacha tomosha qiladigan bo'lsalar, ichki komfortlarini ham yana ham sizlarga to'liq avzorini qilib ko'rsatib o'tib ketamiz. Biz hozir China Motors'ga kelganmiz. Batafsil ma'lumotlarni boshqa turdagi avtomashinalarni tanishtiramiz. Hozir ayotlarga biz bilan birgalikda. Assalomu alaykum. Zo'rsiz. Mashina oldi mordasidan udar aka. Agressivni qilib ishlangan. Uje vajohatli. Sizlarning anaqalariga ham o'xshab ketadi. Akulaning anaqalariga ham o'xshab ketadi. Bu mashinamiz ushbu mashina 2021-yilda ham Toshkentda sotilgan edi. Hamma tanishga ulgurgan payti birdan sotuvdan taqa-taq to'xtab qoluvdi. Hozir mana o'sha nimasini ofitsialni diler sifatida China Motors avtosaloni oldi. Bu narsa endi ofitsialni O'zbekiston bo'yicha sotib boshlanadi. Bemalol xarid qilishingiz mumkin. Endi aka noldan aytadigan bo'lsa, biznes rasxatlari qanaqa, yurishlari qanaqa ekan? Bu mashinamizda xodovoy chasti mnogorichajni bo'ladi. Keyin balkali emas. O'shaning uchun ham yumshoqroq yuradi xodovoy chastini. Любой klientimiz masalan, xodovoy tomonlama sportlashib turib, yomon deydigan bo'lsa, kelib mana test drive qilib haydab ko'rishlari mumkin. Mashinamizda motori 1.5 turbina bo'ladi. 1.5 turbina 8 litr, 7 litr atrofida rasxod qiladi 100 ga. 8-7 litr. Ha. O'zi anaqasida kitobida 7 litr deb ko'rsatilgan. Tushunarli. Oldin mordalari orqalarini ko'rsatib o'tib ketdik. Endi ichki saloniga kelsak, bular faqat 1.5 bo'ladimi aka motorim? 1.5 motor, avtomat korobka. Avtomat korobka. İçki salonda multimedya ekranlari bilan jihozlangan. Sizdenalari qanaqa? Sidenasi ruchnoy, surib nima qilinishlar ruchnoy, oyna ko'targich knopkalarimiz elektronli bo'ladi. Sportivni o'rindiqqa ega. Sportivni. Ha. Do'stlar, salonda charm bilan nima qilingan? Mashinani o'rindiqlari tarpetkani ustini ko'rsangiz mumkin, yumshoq material bilan ishlangan, qattiq material emas, plastik emas. Plastmassa qilishmagan. Mana eshikni apishkalarini ham ko'rib turibsizlar. Bu yerda ham chizilmaydigan, qirilmaydigan plastik bilan jihozlangan mashina. O'rtada monitori bor ekan-a? O'rtada o'zini monitori bor. Do'stlar, barini tomosha qilyapsizlar, start stoplari bor ekan. Barida ham kichkinagina joylari bor, bemalol. Mana yoqqa telefon joylashtirib, stakanliklarni nima qilib ketsa ham bo'ladi. Korobka qismiga keladigan bo'lsak, bu mashinamizda korobkasi variator bo'ladi. Ancha aqlli qilib ishlangan bu mashinani anaqasi korobka sxemasi, keyin mashinaning multimedia qismi ham bor. Multirulimiz, cruise control hamma narsasini boshqarish imkoniyatlari bor. Zo'r, o'rtada monitor bor ekan-a? Ha. Tablolari. Tablolari elektronli. Tepasida lyuki. Lyuklari bor. Ko'rsatsiz. Lyukni oxirgacha ochib nima qilib ko'rsak bo'ladi. Keyin buni orqa tarafini ham ko'rsatib o'taylik. Do'stlar, orqa kengligini, kengliklarini. Mana orqada kengligi bitta kulakdan. Joy bor. Yana ozgina joy bor. Bemalol ko'rib turibsizlar, orqada deflektor, keyin USB portlari. Hamma narsalar bilan jihozlangan bu mashinamiz. Zo'r. Endi aka, buni ranglari, oqlari ham bormi? Buni oq, qora svetlaridan bor. Bemalol kelib to'lov qilishsa, bir kunda olib chiqib ketish imkoniyati bor. Propan qo'ysa bo'ladimi keyin aka? Bu mashinamizga propan qo'ysangiz bo'ladi. Propan qo'ysa bo'ladi. Albatta. Keyin nalichida aka, liftback hisoblanadi mana bu. Nalichida bormi? Nalichida tayyorlari bor. Nalichida tayyorlari bor. Orqasi ham keng ekan ancha. Bagaj qismlarini ko'rdingiz. Zapaska balonlari chiqadi. Mana. Bo'ldi, vektorimiz liftback hisoblanadi. O'sha orqa anaqasi bilan birga qo'shib ochiladi. Orqa lavoy bilan birga qo'shib ochiladi. Narxi necha pul bo'lyapti aka endi? Bu mashinamizning narxini so'mda hisoblaydigan bo'lsak, 253 million dollarda 20 ming 100 dollar bo'ladi. Zo'r. Endi aka, monzalarimizdan bor aka, solishtirib ko'ramiz aka. Bemalol mashina. Tak. Bu mashinamiz Monza 1.5 atmosferni varianti. Atmosferni. 1.5 atmosferni. Agar xolasalar Jak J7, xolasalar bu ikkalasini ham narxi bir xil peristilini varianti, xolasalar kredit qilib olib chiqib ketsalar bo'ladi. 20 ming qilib beramiz buni kena. Monza ham o'ziga yarasha, lekin do'stlar, endi buni vidini endi bu boshqa endi. Umuman Monza bera olmaydi lekin buni vidini. Shunaqa. Hozir buni Yaponiya avzor qilib ko'rsatsa, o'zlarining farqlarini bilasiz. Taraflama 100% aytaman, mana bu Jak J7
ancha ustunlik tarafi bor. Ustunlik tarafi yo'q. Albatta. Demak, bular atmosferni. Oq qorasi bor ekan. Oq qorasi bor. Bunda ham. Ichki salonda qanaqa rangi? Oqi koричневый цветda turibdi. Qorasi темный синий цветda. Темный синий chiqadi. Chalati yo'q ekan aka. Buni ichki salonni boshqacha rangligisi ham bor edi aka. Buni ham koричневый bor. Buni ham koричневый bor. Koричневый chiqarib qo'ysa bo'ladi. Keyin aka shunaqa gap chiqdi. Ya'ni bir motorligi kelardi deyshodi. Ular bu yangilik nima haq, to'g'rimi, noto'g'rimi nima bo'lyapti? Uje 2024-yildan buni 1.5 atmosferli motorlisi kirish kamayib qo'ygan sezilarli darajada, chunki Xitoyda faqat skladada bor bo'lgan odamlardan olib kelishyapti. Zavodda o'zida ham yo'q hozir, deyarli. Deyarli. Deyarli yo'q. Keyingisi BYD. BYD E2 keyingi modelimiz. BYD E2. Polni elektromobil bu mashinamiz 405 km yuradi. Hamma biladi bu mashinamizda avtosalon tomonidan bunga 2 yil garantiya beramiz. Yilda bir marta diagnostika qilib yurilsa, bu mashinani akkumulyatori 10 yil 15 yilgacha bemalol xizmat qilib bera oladi. O'zingizlar bilasizlar, litiy jelezna fosfat bo'ladi buni akkumulyatori. Endi aka garantiya degani ko'pchilik tushunmasligi mumkin, sodda tilda nima-nimalar garantiya bo'ladi endi? Elektr dvigateli bilan akkumulyatoriga garantiya beramiz. 2 yilga? 2 yil. Ichki salonda bunaqa qanaqa qulayliklari bor aka endi buni? Shunda monitorni o'zida istagan biror-bir programmalarni ustanovka qilish imkoniyati bor. Keyin ko'rib turibsiz, bu mashinani ham tarpetka qismlari mexanik materialdan ishlangan. Ikkiga manbiyoda ham. Barlari ham xuddi shunaqa ekan aka. Barlari ham xuddi shunaqa yumshoq material bilan qilingan. NFC kartasi bu. NFC kartalari bilan jihozlangan. Ko'rib turibsiz, multi rulda hamma upravleniyalar bor. Даже monitorda gorizontal, vertikal ko'rinishga aylantirish imkoniyati ham bor. Ha, mana tugma. Bu mashinamizda o'zida zavodskoy video registrator bilan chiqadi. Bu mashinaga hech qanaqa registrator, video registrator o'rnatishingiz shart emas. Zadniy kameralari ham bor. Kilometr necha kilometr bilan bunisa? Labe? Yurish kilometri. Yurish kilometri 405. Yozgi kunida bemalol konditsioner yoqib yursangizlar 380, 390 bemalol yurib bera oladi. Zinalari sportivni ekan, orqaga ham ya'ni anchagina kenglik qilib ishlangan. Narxi necha pul bo'lyapti endi hozirgi kunda aka? Hozirgi kunda bu mashinamiz 20 ming dollar. Bemalol 30% to'lab turib, rasrochkaga, nasiya savdoga olib chiqib ketish imkoniyati ham bor. Nasiya savdoga. Zo'r. Shunda 30% necha pul bo'lyapti aka shunda? 30% g'ideta bir 7 ming dollar atrofida bo'ladi. 7 ming bilan olib chiqib ketsa bo'ladi. Qolganini endi hisob kitob qilib beriladi, to'g'rimi aka? Hammasini hisob kitobini qilib beramiz. Nasiya savdoga olib chiqib ketadilar. Nasiya savdoni ko'pchilik tushunmas ekan. O'sha rasrochkaga qilib berasizlarmi? Tip telefon qilib chiqishyapti. Hurmatli tomoshabinlar, rasrochka nasiya savdo deganda biza o'sha nasiya savdoda halol deganimizda penya jarima soliqlari yo'qligini nazarda tutib aytamiz. Obязательно hammada o'zini foizini qo'yadi godovoy. O'sha o'zini foydasini qo'yadi, yillik foydasini qo'yadi-da, keyin bo'lib to'lashga beradi mashinani. Bu degani aka misol uchun bir oy yoki 2 oy qanaqadir vaziyatda pul to'lanmay qoladigan bo'lsa, ha, bir oy yoki keyingi oy pul to'lanmay qolsangiz, to'g'rimi? Meni tug'ib ketib qolmaydi, keyingi oy 3-chi oyda qo'shib berishingiz mumkin, misol uchun. Hozir halol nasiya savdo barcha mashinalarga ham aka, luboyini olib ketsa bo'ladimi? Luboyini olib chiqib ketsanglar bo'ladi. 30%ni to'lab luboyini nasiya savdoga olib chiqib ketish imkoniyati bor. O'sha penya jarima solig'i bo'lmaydi, bank aralashmagan holda o'sha to'g'ridan to'g'ri через лизинг bilan olib chiqib ketasizlar, xudo xohlasa. Demak, BYD Seagull aka. Bu rangi boshqacha ekan-a? Bu molochniy цветda, salonni ham ichi необычный rangda, bitta ko'rsangiz bo'ladi. Lekin men bu rangini shaxsan endi ko'risham. Yangilik ranglari. Singillarimiz, opalarimiz, kelinlarimiz, do'stlarimiz masalan, bemalol shahar ichiga. Bu endi Zelenskiymi? Haydashlari ham mumkin. Yo'q, bu Murskoy aka. Agar xohlasa erkaklar ham haydayveradi endi. Rang jihatidan lekin ayollarga juda ham chiroyli. Podarkaga, ayollarga podarkaga juda chiroyli mashina. To'g'ri. Kompaktni. Bu ham 405 km deyilgan-a, kilometri. 405 kilometrlisi bu ham. Agar masalan o'zimizda okalarimiz o'zlariga ham olaman desalar, buni qora temni siniy salonga ega variantlari ham bor. Salonni ichi temni siniy svetda bo'ladi, mashinaning o'zi qora. Qora bo'ladi.
Patol bilan qaranglar do'stlar. Qora qilingan ekan, alohida ya'ni qoraytirishdi kerak yo'q. Bu orqa ko'rinishi mana. Buni ham o'sha 7 kilovatli zaryadchilari bo'ladi. 7 kilovatli zaryadchigi bo'ladi. Toshkent shahri ichida turishadigan bo'lsa, zaryadchini uyiga olib borib, ustanovka ham qilib beramiz. Ustanovkasi ham ichida. Ustanovkasi ham ichida. Endi ba'ziki joylarda ekan to'k muammo bo'lyapti, endi ko'proq qishda bo'ladi. Ha. Shunga baribir stabilizator qo'yish kerak, to'g'rimi aka? Stabilizator obligatorli qo'yish kerak. Bu to'kni me'yorda ushlab turadi. Masalan 160 dan уже 180 dan tushib ketib qolsa ham to'k anaqasi zaryad berishi pasayib qoladi, lekin zaryad bermay ham qo'yadi. Zo'r. Ana shunaqa vaziyatda keyin majbur borasiz, stantsiyalarga qo'yishga majbur bo'lasiz. Endi Oyatulloh aka, roza oylaridamiz, hozir narxlari necha pulga tushdi hozir aka? Necha pul qoldi? Bu mashinamizni 18 ming sotardik, 17500 ga skidkaga qo'yganmiz. Skidkaga 17500. 17500 dan bemalol to'lov qilib olib chiqib ketadilar. Buni ham do'stlar, o'sha halol narsa savdoga 30% ni to'lab olib chiqib ketsalar ham bo'ladi. Endi shunaqa. Keyingi modelimiz aka. BYD Yuan Plus. Bu mashinamiz 5-chi pozitsiyasi bo'ladi. Light grey tsvetda. Lekin Xitoydan GTD'sida oq deb keladi bu mashinamiz. Ko'pchilik Meshot spravkaga oq yozib olsa desa, GTD'sini ko'rsatadi. Hozir 5-chi pozitsiya deyapsiz-ku. Farqlari qanaqa bo'ladi aka? Oldingi pozitsiyalar bilan. 4-chi pozitsiya sizga qaraganda buni farqi monitorda bo'ladi. Keyin bagaj elektronik. Buniki kattaroq, to'g'rimi? Ha, buni monitori kattaroq chiqqan. Kattaroq. Yana qatida farqi bor? Keyin mana shu yerda o'zida ko'rsatib keting, avtoparkovkasi bor. Bunda? Qo'y qilganda rulni ko'rsatib qo'yibdi. Ana o'shani o'zi avtoparkovka bo'ladi. Avtoparkovka. Ranglari ham o'zgacha rangda ekan, do'stlar, mana. Barlari oldingi BYD Yuan Plus'lar agar esingizda bo'lsa, temni siniy svetda salonda kelardi. O'rindiqlari ham temni siniy malushni aralash edi. Hozir o'sha bejiy bilan malushni aralash qilib qilish. Otilishdan qaranglar, do'stlar. Mana. Ab tomonga kolonkalari. Gitara ko'rinishda bo'lgan ekan, mana. Zo'r. Bu mashinamiz ko'proq Tracker 2 ga o'xshab ketadi, hajmi. Hajmi. Lekin apshipkalarga ishlovni zo'r berishgan ekan, do'stlar. Panorama luki bor ekan. Sizdenar elektronik, ha? Elektronik sizdenar orqa parlokondiklari bilan chiqqan. Zo'r. Sizdenar yotqizsa bo'ladimi aka orqadagini? Orqadagi sizdenarlarni da oxirigacha yotqizsa bo'ladi. Yotqizsa bo'ladi. Orqasini ochyapmiz. Bunda ham o'sha korobkasida 7 kilovatt zaryadchilari, hattoki shitka qismidagi narsalari ham bor ekan. Mana. Ustanovkasi bepul, Toshkent bo'ladi. Ha? Toshkent shahar bo'yicha, viloyat bo'yicha bemalol. Do'stlar, orqa sizdenarni nimaga yotqizib ko'rsatdi? Ya'ni yotqizadigan bo'lsa, tekis holatda bo'ladi. Misol uchun uzoqroq yo'lga ketadigan bo'lsa, dam olib yotib ketsa bo'laveradi, to'g'rimi aka? Shunaqa. Bunisini mana mo'llari yetsa bo'ladi, mana. Shunday yechasizlar. Olib qo'yasizlar, uzoqroq yo'lga bo'ladigan bo'lsa, to'shakda solib yotib ketsalaringdan bo'ladi. Mana shu tomonlar qulayliklari bor. Ranglarichi aka? Bu mashinamizda mokriy asfalt seriy rangi ham bor. Keyin mana shu ko'rib turgan rangingizlar. Pozitsiyasichi bu 5 deyapsizmi? Bu 5-chi pozitsiya, 4-chi pozitsiyalari ham bor. Hozirgi kunda bularning narxi 28500 5-chi pozitsiyasi, 27500 4-chi pozitsiyasi. 4-chi pozitsiyasi. Kilometr necha kilometr yuradi-da? 510 kilometr yuradi. 510 kilometr. Zo'r. 200 dan oshiq ot kuchi bor. 200 dan oshiq ot kuchi. Hozir 100 ga necha sekundda chiqadi aka shunda? 100 ga 7 sekundda chiqadi. 100 ga 7 sekundda. Baxsa. Malibu bilan bossa bo'laverar ekan. Endi keyingisi. Jack JS6 modeli. Uni ko'rishingiz mumkin. Tashqi ko'rinishi ham ichki salonlari ham juda chiroyli ishlangan. Endi hozir buni aka solishtiradigan bo'lsa, yangi modellardan bittasi. Equinox bilan bemalol solishtirsa bo'ladimi aka? Equinox bilanmi? Realni aytaymi? Ha. Hozir ichki salonini ko'rsatsa, keyin o'zlari bilishadi, to'g'rimi aka? Kia Sportage bilan solishtirsangiz bo'ladi. Do'stlar, hozir Jem Kia Sportage. Jem mashinalarni sindirgan mashinamizni ko'rsatamiz. Ichki salonni qulayliklarini ko'radigan bo'lsalar, keyin o'zlari his qilasizlar. Endi mo salonni qaranglar, do'stlar. Buni ham hozir shaybali qilib ishlangan. Narxini aytamiz. Nimalari? Apshipkalari. Qanaqa material ekan bular? Aka, u ham koja. Bulari ham koja. Unisi ham koja qilib ishlangan. Nuqta nuqta tochkali qilib ishlangan ekan. Bu tomoni kolonka qismi ekan-a? Ha, kolonka qismi. Kolonka qismi.
monitori shu katta qilib ishlangan ekan. Shunaqa. Uni qulayliklar, tepasida panorama tomi, hamma narsasi bor. Xullas, mashina komfort. Ha. Anchuncha mashinani sindirgan, mashina shu bo'ladi, mana. Sportda ichna arzon varianti desa ham bo'ladi. Arzon variant. Sizdanlari mana. Kichkidagi variantlari. Elektronli ekan. Juda ham komforti ko'p. Panorama tom, lyuk, hamma narsalari bor. Eng qiziqarli joyi ekan, narxi necha pul narxi? Bu mashinamizni 25 mingga chiqazib beramiz. 25 ming. 100% naqd pul bilan 25 ming shuna kesilib berib yuboramiz yoki bo'lmasam 30% ni olib kelsalar ham berib yuboramiz shu mashinani aka. Zo'r, dahshat. Demak shu 30% ni hisoblaydigan bo'lsa 9 ming dollar atrofida bo'ladi. 9 ming, 8 ming dollar atrofida shuni olib kelsalar mana shu mashinani olib chiqib ketadilar, xudo xolasa mazza qilib haydab yuradilar. Bu mashinamiz Tracker 2 ga o'xshab 1.3, 1.2 turbina emas, 1.5 turbina motor bo'ladi. Bemalol mazza qilib bosib haydaysizlar, xudo xolasa. Yerdan balandligi ham внедорожник, yo'l tanlamas. Yo'l tanlamaydi. Hozir buni rasxod qanaqa bo'lyapti aka? Buni rasxodi xuddi boyagi J7 ga o'xshab 8 litr ko'rsatgan. 8 litr bir xil ekan-da? Ha. Zo'r. Do'stlar, xullas, mashina dahshat. Kamera 360lari ham bor ekan mana. 360 kameralari ham. 360 kamera. Orqasini qaranglar. Econix deysizlarmi, boshqa mashina deysizlarmi, lekin narxiga nisbatan, mashina udar. Bagaj qismini ko'rsatmadik-ku? Bagaj qismi? Asosiysi kerakli joyi. Bagajga har bir qiziqadigan mijozlarimiz ko'p. Bunda ham xudo xolasi zapaskalari bo'ladi. Zapaska bo'ladi. Buni ham o'sha orqasidan yotqizadigan bo'lsa, bitta katta bo'ladi, to'g'rimi aka? Agar masalan sal nima qilaman desalar, bunga propan ustanovka qilaman desalar, mana zapaskani o'rnida shuni olib turib, propanni cho'tki qilib joylashtirish mumkin. 63 talikdan qo'yiladigan bo'lsa, zo'r tushadi, do'stlar. Zo'r ketadi propanni ham. Dahshat. Bulari bo'lsa, mana bu tomonga joylashar ekan, aka. Mana shunaqa, shunaqa qilib tortib joylashtirib qo'yasiz. Dahshat. Zaryadka qiladigan joylari hammi bu? 12 voltlimi? 12 voltli. Xo'sh, shunaqa 12 voltli joylari ham bor. Siz yana yotqizadigan bo'lsalar, yana zarakaga suqib yotib ketsalar ham bo'laveradi. Dahshat. Eng keyingi modelimiz. Bu mashinamizda ham orqa bagajda elektron ishlangan ekan. Bu qanaqa podarkga ketyapti? BYD sportivniy varianti. BYD ning oilasida eng sportivniy varianti mana shu bo'ladi. BYD Seal. Hozirgi kunda bu mashinamiz 700 km yuradigan varianti turibdi. Saloni ichi 700. Qora rangda bo'ladi. Boshqa variantlari ko'pincha delfin rangda bo'lib chiqqan. Bu stilimiz hozir salon ichi qora, tashqi tarafi oq. Podarkga ketyaptimi aka? Yo'q. Sovg'a endi. Banti shunchaki qo'yilgan-a? Ha, bunisi endi sir bo'lib tursa, hali e'lon qilamiz. Do'stlar, 700 ni qancha kilometr dedingiz? 700 km yuradi bitta zaryadkani o'zida. 700 km dahshat. Panorama tom, salon ichi alkantara bilan koja qilib ishlangan. Do'stlar, mana alkantara, apshpiyalari, sizenalari elektronli ekan. Men bitta o'tirib sizlarga o'z fikrimni aytib beraman do'stlar. Mana multimedia qismi. Deyarli hamma knopkalari nikel o'sha blisk beradigan materialdan ishlangan. Ikkigan adaptivni kruiz kontrol, polosa udržaniya, klimat kontrollari, hamma narsasi bor. Ikkita besprovodli zaryadnik bilan jihozlangan. Mazza qiladigan joyi mana do'stlar. Tomini qaranglar. Bunday manzarani tomosha qilib ketaverasizlar. Keyin eng asosiysi uzoq yo'lga vodiydan Toshkentgami, Vohadan Toshkentgami, xullas farqi yo'q ekan. Endi kilometr eng ko'p yuradigani. Acha buni qanaqa pozitsiyalari bo'ladi? Buni 520 km yuradigan, 550 km yuradigan arzonroq varianti ham bor. 550 km yuradi. Hozirgi esa 700 km yuradigan varianti. 700 ligi. Farqlari nimada bo'ladi yana? Motoridan tashqari, kilometr yurishidan tashqari. Farqlari o'sha diska balonlarda, pokrishkalarda ham farq bo'ladi, deyarli. Ichki salonchi? Salonning ichki qismida uncha katta farq bo'lmaydi.
Uncha katta farq bo'lmaydi. Pulichi pulov qancha farq bo'lyapti? 550 km yuradigani 36500 dollar bo'ladi. 36500 dollar bo'ladi. Zo'r. Endi tezligim aka, demak 700 km yuradigan bo'lsa 100 tezligi nechada chiqyapti? Bu mashinamizda 313 otkuchi bor. 313 otkuchi. Ha, boya Yuan Plus'da 200 dan oshiq qilgandim, unda 313. Bu mashinamiz ham 6 sekundda 100 ga chiqadi. 6 sekund. Keyingi model BYD Han Limited Edition, en full komplekti bo'ladi. Bu mashinamizda bitta motorlisi bor, ikkita motorlisi bor, keyin Max anaqasi deyiladi, en full komplekti bo'ladi. Mashinaning salonining ichki qismi va tashqi qismi yashil rangda ishlangan, необычный цветda. Bu hozir ikkita motorligi, aka. Ha, ikkita motorlisi. İkita motorligi. Bitta motorligi bilan farqlari nimada? Menimcha bitta motorlikda bunaqa rang chiqmagan, to'g'rimi? Bitta motorlikda bunaqa rang chiqmagan. Daje ikkita motorlisida ham chiqmagan. Bu 3-chi pozitsiyasi desa ham bo'ladi, eng full komplektda. Demak, bu eng full pozitsiyasi, aka? Ha, xuddi shunaqa. Ichki salon necha, aka? Salon ichini ko'rib turibsiz. Daje Alcantara, koja, karbon, shunga o'xshagan narsalar hammasidan aralashib ishlatilgan. Zo'r. Ichki salonni xullas ta'rifga til ojiz do'stlar. Barcha hamma qulayliklari bor. Bu panorama tom. Narxi necha pul chiqadi aka hozirgi? Bu mashinamiz 53 ming dollar. 53 ming dollar. Shu avtomobilda podveska qismini rigirovka qilib o'zgartirib ishlatsangiz ham bo'ladi, monitor orqali. Ha, mana bu monitor orqali. Ya'ni do'stlar, monitor orqali orqa sideni, oldi sideni, salonni rangini o'zgartirsa bo'ladi. Soddaroq qilib tilda aytib o'tib ketyapman. Konditsioner hamda salonni sovutish, isitish tizimlari hammasini boshqarsa bo'ladi, to'g'rimi aka? Xuddi shunaqa. Dahshat. Bitta motorligini narxi necha pul chiqadi aka? Bitta motorlisi 37 ming. Bitta motorli 37 ming. Zo'r. Keyingi model. Ya'ni ko'pchilik hozir bu mashinani uchratayotgan bo'lsa kerak, ya'ni taksilarda ko'proq ishlayapti, to'g'rimi aka? Ya'ni taksilarda ko'proq mashinada yurishibdi, to'g'rimi aka? Ya'ni nimaga taksiga qo'l keladi? Yandex'ga ham ko'proq chiqishyapti. 5 ming so'm, 10 ming so'mga uyda zapravka qilib turib, bemalol kiraga chiqib haydab yurishibdi. Tirichilik o'xshayapti aka bu mashinani o'zida. Qarmanli summa olib keladi. Ya'ni do'stlar, bu degani 10 ming rasxod qilib turib, 10 ming ham bo'lmasa kerak, 600 ming olib kirasiz. Yo'q deganda. Endi hajmi jihatidan Sparkdan kattami, kichkinami aka? Spark bilan bir xil. Spark bilan bir xil. Salonni ichki kengligi. Salonni ichini ko'rsatamiz. Eng asosiy joyi, do'stlar, salonda rangi. Ya'ni ko'kirtimroq qilib ishlanganligini. Havo rangi svetda ishlaydi. Havo rangi. Yana boshqacha ranglari ham bo'ladimi buni? Buni kuzov jihatdan boshqacha svetda chiqqanlari bor. Boshqacha svet. O, do'stlar, elektronni ruchnoyi bor ekan. Yana qanaqa narsalari bor ekan buni? Qulayligi. Masalan, nimani aytyapsiz? Qulayliklari. Ko'rib turibsiz, monitori o'zi yonganidan keyin polni rejimni xohlasangiz monitorda ham boshqarib borsangiz bo'ladi. Zo'r, barchasini qaranglar do'stlar. Xullas mashina ixtamgina. O'tiradigan bo'lsalaringni yaxshi moslashasizlar. Mingani ham qulay ekan. Endi ko'proq buni taksida minishyapti. Sababi rasxodi oz bo'lganligi uchun. Orqa saloni ham mana. Ya'ni yo'lovchini olib sizlar ham misol uchun taksi qilasizlarmi yo oilaga minasizlarmi? Mana. Endi bu sizlarning eng orqada turgan holatida. Shu holatda ham bo'sh joy bor. Orqa yo'lovchiga ham kenggina joy qilib ishlangan ekan. Orqa bagajini ko'rsataylikchi aka. Orqa bagaji. Bunda nima nimalar bo'ladi aka? Komplektida 7 kilovatli zaryadchiklar bilan qo'shib beriladi. Bunda ham bo'ladi. Xuddi shunaqa. Bu mashinamiz hozir sotildi. Ha, bu sotildi. Egalariga xudo xolasa bugun topshiramiz, olib chiqib ketishadi. Zo'r. Narxi necha pul bo'lyapti shu holatda? Bu mashinamiz 14 ming dollar. 14 ming dollar narxi. Ranglari faqat oq bo'ladi aka. Oq rangi, hozir faqat oq rangini olib kelganmiz, boshqa rangini olib kelmadik. Oq rangi.
Dahşat. Fiyolet ve salat ve svetler yem var bana. Bunu yem oşa 30% hesaplayacağım bose. Tahminen 50% 7000 dolar bölerdi. 7000 dolardan arzara ar bölerdi. Doğru mu ayıca? 5000. 4000 dolar, 5000 dolar tarafında. 4-5000 dolar çıkıp gitti bu lan. 4-5000 dolar çıkıp gitti. Bu da hazır yani kurset yanımızda. Kim ya modeli ayıta yapmışız ki? Bu BYD iki boyu kurganımız. Bunusu BYD Seal. BYD Seal. Narkı ne çıkıp lan? Bu maşinamız hem 43000 dolar. Baya anaka kuzufu akıdı. Bunusu karası. Karası. Salonun içi delfin rengi de çıkan. Bir de salonun içini kursatı kutsayız bularken. Delfin sveti hem çıralı çıkan buna. Delfin sveti. Bana dostlar. Kim yakanaka diyor? Bu yani delfin rengi. Rengi. Demek karası delfin rengi, akı başka rengi. Kara. Akının salonu kara rengi. Ben bu maşinamız BYD Han'ın bitti motorluysa 715 kilometre yurada bu maşinamız. Bemalol ko'rib turibsiz. Salonun içi koreçli svetda çıkan. Boya ko'rsatib o'tib ketdik. Saka diskalarda o'sha farqlari bo'larkan, ha, mana bu. Saka diskalarda pokrishkani o'zida ham farq bor. O'sha nefrit rangli variantida Michelin balon bo'lsa, bunda Pizzero balonlari joylashgan. Biznes klass qilib ishlangan ekan endi bunisi. Ha, biznes klass qilib ishlangan. Mana do'stlar. Salonda ichki ranglari bunu ham o'zgartirsalaring bo'ladi. Mashina xullas comfort. Orqadagi biznesmen akalarimiz uchun ketiladigan bo'lsa qulayliklarga ega bemalol hamma sharoiti bor. Buni narxini necha pul deding aka? Bu mashinamiz 37000 dollar. 37000 dollar. Hozirgi kunda bemalol kelaverishsan, skidkalari bor. Kelishtirib qilib beramiz. Keyingi mashinamiz BYD Chazor mashinamizi. Aka shu holatda savol bo'lyapti. Bunda 60 dan kelgan bizni aralashtiradimi yo 80 dan keyinmi deyapti. Shu tomonlaricha. 60 tezlikdan keyin. Legrovka qilsa bo'ladimi tezligini ham misol uchun? Tezliginimi? Xohlasangiz polni elektromobil holatda haydang. Xohlasangiz polni benzin holatda. Xohlasangiz gibrid holatda haydang. U o'zingiz xohishingiz. Şu holatda rasvot qanaqa bo'ladi bizdan rasvoti? Necha kilometr yuradi? Şu holatda o'zida 4 litr, 5 litr rasvot qiladi. Uzog'i 5 litrgacha boradi. Uzog'i 5 litr. Oshib ketib qolmaydi. Zaryadi bilan qancha kilometr yuradi? 110 kilometr yuradi. Zaryadi bilan 110 kilometr. 110 kilometr yurib yuradi. Bemalol. Mana o'sha ma'lumotlari. Benzinga kelsa, aka bunga 92 quysa bo'ladimi, bo'lmaydimi? Bungami? 92 quyamiz. 92 dan kami yo'q. Lekin ko'pinchalik 95 tavsiya qilishyapti. 92-95. Buni ham xullas salon chiroyli holatda puliga yarasha qilib ishlangan. Narxi necha pul chiqadi aka? Bu mashinamizni aka xudo xolasa 8500 dollar bilan bemalol nasiya savdoga chiqib ketsalar bo'ladi. 8500 bilan. Rangi qoralari ham bormi aka? Qorasi ham bor. Nalichida olib ketaveradi. Hozir nalichida oqidan tayyori bor. Qorasini chiqazib beramiz. Qorasini so'rasangiz qancha сразу kutishi mumkin, olib ketishi mumkin? 45 kun. 45 kun. Qorasiga 45 kun vaqt ketadi. Kelishi uchun misol uchun oldindan pulini beradigan bo'lsa narxini arzonlashadimi? Oldindan pulini beradigan bo'lsami? Kelishtirib beriladi, aka. Oldindan skidkalari bo'ladi. Kelishtirib beriladi. Yani gazını bas şerigimizge, hamkasbimizge berilgen maşine Beijing U5 modeli. Kutuşuna kabaladı. Ulayam kutuşu maşinanı tanladılar. Bu maşinanı 11000 dolar berip, uzun pulunu uzumuzdan bölüp bölüp dolaşka opçık bitseyle boladı. Uzunu tan narkı 22000 dolar. 22000 dolar. 10000 başlangıç dolarını berip durup 12 ay 1000 dolardan berseyle boladı. Bunun üstü de birinci başlıda etkenimizde silah haklıgen şu üstüge hiç kanaka fayda yem koyulmuydu, hiç kanaka faiz peyni tuğumuydu yem. Zor dostlar, ben şahsen... İminle şu maşinanın şuna kadar variantı alıp çıkıp yetiyle boladı. Variantlar bulup dolaş, imkaniyatlar borarken, yani ben şahsen o hamkasbimdan, yakın adamımdan soradım, hani misal için minip gördü, konfortunda kanaka yandım. Fikiriz kanaka atsa, hulaz maşina zor. Bol. Maşina alışıkı arzıydı.
komforti zo'r. Yurish xadavoylari qanaqadi so'rab ko'rdik mana. Mashina xullas ta'rifga til ojiz. Ya'ni puliga nisbatan osa arziydi. Ichki salonlarga e'tibor beringlar. Ya'ni deflektorlari ham xullas noodatiy uslubda udar qilib ishlangan. Orqa salonda mana. Endi do'stlar, agar yomon mashina bo'lganda o'sha hamkasbimiz o'z otalariga sovg'a qildilar, podarka qildilar. Yomon mashina bo'lganda bizga ham tavsiya qilmasdilar, o'zlari ham dadalariga olib bermasdilar. Endi narxi o'sha, chunki ular ham blogerlar. Blogerlar ham ko'p mashinalarni ko'rib yuribdilar-da, imindan. Ular ham bilarlar qaysi mashina. Obzor qilganda obzor qilib yuribdilar. Yaxshi yomonni bilib turib, mana shu mashina olindi. Uni ham do'stlar, gazani bosqanlarga kiradigan bo'lsalar, Beijing U5 modeli haqida ma'lumotlarni olasizlar. Keyingi modelimiz bu Chery kompaniyasiga taalluqli mashina. Kai X3 Pro avtomobili bo'ladi, 27 ming dollar. Narxi 27 ming dollar. Bu mashinani ham 50% ni to'lab turib, qolganini rassrochkaga, hech qanaqa ustiga foyda qo'ymasdan olib chiqib ketsangiz bo'ladi, imminda shu ikkalasini. Ikkalasini. Buni ham 50% ni to'lab turib olib chiqib ketsangiz bo'ladi, bunisini ham. Buni ham. Ustiga hech qanaqa foyda qo'ymaymiz. Hozir 22 ming dollarga 11 ming beradi, foiz qo'shilmaydi, ha? Foiz ham qo'yilmaydi. Zo'r, dahshat. Hech narsa qo'yilmaydi. Qolganini o'sha bo'lib to'lash osonlar ham bo'lar ekan. Ot kuchi 160 ot kuchi. Tezligi ham zo'r. Bir zaryadda 400 km deyilsan 380 atrofida yuradi, to'g'rimi? Shunaqa. 380 atrof. Buning ham panorama tomlari bor. Salonni xullas do'stlar tomosha qilyapsizlar. 360 gradus kameralari bilan chiqqan bu mashinamiz. Ancha komfort. Parkovkalarda qiynalmaysizlar. Xudo xolasa. Bunda ham o'sha hamma zaryadchilari, qo'shimchalari bo'ladi. Zaryadchiklari bo'ladi, obязательно. Toshkent shahrida o'zida bo'lsa, biz zaryadchiklarni hamma narsasini qo'shib beramiz, o'rnatib beramiz. Jetavrucha aka. Jitor, Jitor X70 Plus 2 turbina bo'ladi. Hozirgi kundagi narxi 32 ming dollar. 100% full komplektda chiqqan. 7 kishilik varianti. 7 kishilik variant. Aka, shu joyda ko'ryapmiz. Endi ijtimoiy tarmoqlarda, Instagramlarda 24 ming, 25 ming deyishyapti. Yana bir narsalarni eshityapmiz. Bundan 10 dan oshiq komplektatsiyalari bor. Bu qanaqa turlari? Nimaga u 24 mingligi qanaqa, bunisi qanaqa? Ularda masalan 100% naqd pul to'lov qilib turib, olib chiqib ketiladigan variantlari ham bo'ladi. Masalan, unisi tamojnidan podключ o'zlarining nomiga chiqadi. Ularda garantiya bo'lmaydi sizlarga. Mashinani o'ziga garantiya bermasligi ham mumkin. Endi bunga qanaqa garantiyalar beriladi? Qilib turib olib chiqib ketish imkoniyati bor. Даже kam kredit qilib ham olib ketaman deganlar bor. Misol uchun 10 ming dollar puli bor odam kelib bemalol olib chiqib keta oladi. Siz aytayotgan joydan 10 ming dollar bilan olib keta olmaydi. Garantiya haqida kelyapmiz. Aka, garantiyalar nima-nimalari bo'ladi? Qancha vaqtga bo'ladi keyin? 1 yillik garantiyasi bor. 1 yillik garantiyasi bor. O'zini korobkasiga, motoriga garantiya